aytmoqchi, nasx bo'lgan oyatlarning o'zbek tilidagi kitobi bor. Yo'q, menimcha nasx to'g'risida ulumul Qur'onda ixtiloflar bor. Nasx haqida bitta, ikkita, 10 ta degangacha ixtiloflar bor. Ba'zilar uni nasx deydi, ba'zilar nasx emas deydi. Ya'ni buni ixtilofi bor. Biz nasxni masalan nasx bo'lib ketgan nasxni o'zining 3 xil turi bor. Tilovati nasx bo'lgan, hukmi qolgan. Hukmi nasx bo'lgan, tilovati qolgan. Tilovati ham, hukmi ham nasx bo'lib ketgani bor. Bularning hammasini misollar bilan kelgan. Keng mavzu arab tilida bor, lekin o'zbek tilida bob sifatida bor. Hazrat Ulumul Qur'on degan kitoblari bor. O'sha kitobda bob alohida ajratilgan nasx mansuhga. Shu joyga murojaat qilinsa chiqadi. Ya Rabbi al-'ibadi wa antashat ruhi